Biz kim mulki Turon, amiri Turkistonmiz. Biz kim millatlarning eng ulug'i, Turkning bosh bo'g'inimiz. Kuch adolatdadir. Davlat lashkarlar u fuqarolarning sadoqati va fidoyiligi-la qudratlidir. Mana shunday janglarda er kishi imtihon qilib sinalgay. Bir kunlik adolat 100 kunlik toat ibodatdan afzal. Ra'iyat ahvolidan ogoh bo'ldim. Ulug'larni og'a qatorida, kichiklarini farzand o'rnida ko'rdim. Yaxshi odam yurt tuzar, yomon odam yurt buzar. Bizning qudratimizga shubha qilganlar biz qurgan imoratlarga boqsinlar.